Assalomu alaykum obunachilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Tanishganimiz bir ikkita akalarimiz bor edi, aka-ukalarimiz bor edi. Rashidbek va Azizbek Xudoyqulov degan bir akamiz bor. O'zlari nima bastalab turadi? Ya'ni musiqa bastalab turadi. Xos biz uchun, ya'ni shu sayohat olami kanali uchun bir musiqa jo'natibdi. Ya'ni sayohat degan ismda. Albatta buni hozir albatta sizlar bilan birgalikda ko'rib, eshitib, qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddaman. Albatta eshitdinglar, bir eshitib, bir maza qilib, bir orom olasizlar degan umiddaman. Shu akalarimizdan ham, ukalarimizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Sog'-salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, sayohat olami kanalini kuzatuvchilari, barcha obunachilari, hammaga O'zbekistondan Namangan shahridan salom yo'llaymiz. Sayohat olami YouTube kanalini admini Zoirjon akamizni ishlariga omad tilab qolamiz. Mana hozir mani yonimda turgan bastakorimiz, musiqiy bezakchi Azizbek Xudoyqulov akamiz bilan birgalikda Zoirjon akamiz uchun alohida sayohat nomli kuyni yozib berdilar. Buning uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Zoir akamizning kelajakdagi ishlariga rivoj, Shvetsariyada davlatda bizning ham yurtimiz shunaqa bir natijalarga erishib chiroyli lavhalar tayyorlab yurgandan biz bugun xursandmiz. Aziz aka, marhamat, fikrlaringiz bo'lsa. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Zoir akamizni ham ishlariga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Hali bundan keyin hali yana bir ijodiy bir munosabatlarni yana yo'lga qo'yamiz, xudo xolisa. Inshaalloh. Salomat bo'lasizlar. Sog' bo'linglar. Sayohat olamida qolinglar.